bir yuz o'ttizdan ortiq millat va elatlar o'zbekistonda bir oila vakillaridek ahillikda istiqomat qilishadi millatlar aro bag'rikenglik an'analarini hamisha qo'llab quvvatlaydigan xalqimiz yosh avlodni ana shunday kayfiyatda ulg'aytirib kelmoqda bu borada ma'naviyat maskani sifatida faoliyat olib borayotgan olmaliq shahar axborot kutubxona markazida yaxshi an'ana yo'lga qo'yilgan o'zbekiston bag'rikeng diyor ayni shu shior ostida markaziy kutubxona hamda respublika ma'naviyat ma'rifat markazi olmaliq shahar bo'linmasi tomonidan millatlararo totuvlikni targ'ib etuvchi tashabbuslar amalga oshirib kelinadi ularning navbatdagisida birinchi uchinchi o'n ikkinchi o'n beshinchi yigirmanchi hamda yigirma ikkinchi sonli maktab o'quvchilari ishtirok etdi o'z chiqishlari orqali hind o'zbek rus koreys qirg'iz hamda turk millatlarini aks ettirgan sakkizinchi sinf o'g'il qizlari dastlab tanishtiruv shartida bellashishdi tanishtirish <türk> so'zini boshlaymiz shu tadbirga barcha qarom ko'zlarga men qosimova kamola kitobsevar bo'laman xudo xohlasa shu yili o'n besh yoshga bo'laman ikkinchi shartda qatnashchilar tanlovga qadar e tanlangan xalqning asarlarini o'z talqinlarida taqdim etishlari lozim edi bunda qatnashchilarning kitob mutolaasi hamda nutq boyligi millat tarixini o'rganganlik darajasi hakamlar hay'ati tomonidan baholandi u yoshligidan adabiyotga juda ham qiziqqan va u kolkut universitetida ta'lim oladi yakuniy bosqichda ishtirokchilar har bir millatning raqslarini namoyish etishlari lozim edi ijrolarda san'ati bilan o'ziga xoslik va hududiy ko'rinishi xalq qarashlarini qay darajada ko'rsatilganligi ahamiyatli bo'ldi <laughs> natijalariga ko'ra 229 ball to'plagan 22 sonli umumta'lim maktabi vakili muslima mirbaliyeva 3 ikki 260 ball bilan 12 maktab o'quvchisi shabnam dehqonova 2 o'rinni egallagan bo'lsa 265 ball to'plagan 1 sonli ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim maktabi vakili ksenya qodirqulova mutlaq g'oliblikni qo'lga kiritdi faol ishtirokchilar tashkilotchilar tomonidan esdalik sovg'alari bilan taqdirlanishdi